Menga formalaringiz yoqib qoldi. Nima qoldi? Formalar. Qaysi formalar? Xohish, xohishdagi orzu, orzudagi maqsad. Men maqsadgacha bilardim, to'g'risi, uyog'ini bilmasdim. Faqat orzu qilardim, maqsad qilib yashardim-da hayotda. Qarasam, kecha siz formalaringizdan plan bor ekan, topshiriq bor ekan. O'sha formalaringizga qiziqib qoldim bu yerda. Yana dalshi bor uni. Dalshi yana yo'q. Bu to'laqonli emas. Unda o'rganamiz bunaqa bo'lsa. Maqsadgacha borganman-da hayotda. U yerga bormaganman-da. Ko'pchilik maqsadga aynan shu maqsadda to'xtab qolganman. Xohlaydiganlar ko'p dunyoda, to'g'rimi? Xohlaydiganlardan keyin orzu qiladiganlar bor. Ular sal kamayadi, kamayadi avtomatim. Deylik deylik misol uchun 1000 ta odam xohladi. O'shandan g'idda 100 tasi orzu qilish boshlaydi. 100 tadan g'idda 50 tasi maqsad qo'yadi. Maqsad qo'yib aniq g'idda 25 tasi plan qo'yadi. Plan qo'yadi. Misol uchun buni xohish desak, mana buni orzu desak, mana bu maqsad desak, hamma plan qo'ymaydi, deb palibomi maqsad qo'yadiganlar ham ko'p, juda ko'pchilik maqsadiga erisha olmaydi. Erisha olmagandan keyin sababi chunki plan qo'yishni bilmaydi. Greta undan 15 tasi ana topshiriq, zadachalar, o'sha aniq planlarga qo'yilgan planlarga aniq o'ziga topshiriq qo'yadi. Keyin nima bo'ladi desa, mana bu yerda yana bor. Topshiriq qo'ygandan keyin 10 taga yaqin inson mana bu natija olishni boshlaysiz. Natija, to'g'rimi? Topshiriq bo'lgandan keyin topshiriqni ijrosi sizga nima beradi? Natija beradi. Qatkadir borishingiz, gaplashishingiz, telefon qilishingiz, ko'rishingiz, nimalarni qilishingiz sizga nima beradi? Natija beradi. Endi natijadan keyin nima turadi deyilganda, mana bu yerda keyin audit qilish kerak. Audit, da. Ya'ni sizni mana shu maqsad natija bilan nimani maqsadni solishtirasiz. Audit nimani qilish kerak desa, olingan natijalar maqsadga yaqinlashtiryaptimi, yo'qmi, buni tekshirishingiz kerak. Tekshirish kerak. Agarda olingan natijalar maqsaddan uzoqlashtirayotgan bo'lsa, ya'ni natijalar maqsadga yaqin emas, uzoqlashtirayotgan bo'lsa, demak, mana bu yerda ashibka bor. Qo'yilgan planlar va planlar asosida o'zingizga qo'yilgan mana bu ikkita narsani bu audit qiladi. Tushunasizmi? Natija bilan maqsad solishtiriladi. Audit nimani tekshiradi? Plan bilan, rejalar bilan, rejalar asosida o'zingizga qo'ygan nima? Topshiriqlarni tekshirishingiz kerak. Agar mana natija qoniqarsiz bo'lsa, siz xohlamayotgan, sizni maqsadlaringizga olib kelmayotgan bo'lsa, demak, mana bu yerda ikkita ashibka shu yerda bo'ladi. Chunki bu emas. Bu mana ikkalasini bu nimasi, intihosi bu. Ko'pchilik natijani o'zgartirishga harakat qiladi, lekin mana bu ikkalasini o'zgartirmaydi. Yoki bo'lishi mumkin auditda maqsadni ham nima tekshirish kerak. Nega? Maqsad bo'lishi mumkin real, lekin vaqtda noreal bo'lishi mumkin. Misol uchun, siz hozir kunda 1000 dollar topasiz, maqsad qo'ydingiz keyingi oy yoki 1 yil ichida 10000 dollarga chiqishi. Bu realmi desa, bu realni, lekin 1 yilda noreal, 2 yilda yoki 3 yilda real. Odam birdaniga 10 barobar o'sishi nima? 1 yil davomida noreallik, reallikka zidroq. Lekin 2-3 yilda mana bu darajaga, 1-chi yil misol uchun 5000 ga chiqib olishingiz, keyingi yil 10000 ga chiqishingiz nima? Bo'li real hisoblanadi. U nimaga o'xshaydi? Siz hozir bir 30 kilo shtangani ko'taryapsiz. Lekin siz 1 yil davomida 100 kiloni ko'taraman deysiz, bu noreal. Lekin 1 yilda 50 kiloga chiqib olaman, keyingi yil yana 100 ga chiqaman deysiz, nima bu? Real.
vaqt o'zi umuman olganda real, har qanday maqsad real. Lekin vaqtda noreal bo'lishi mumkin. Vaqtini noto'g'ri tanlaganmiz, ya'ni juda ham tez o'zimizga nima plankani o'zimizga katta baho berib yorgan bo'lishimiz mumkin. Qobiliyatimiz ungacha hali bizni holatimiz uni pozvoliyat qilmasligi mumkin. O'shaning uchun nima qilish kerak? Mana shu men umumiy ma'noda, lekin mana bu narsalar ko'pchilikda shu darajaga ham kelmaganligi uchun shu darajani berdim. Lekin shu yetgacha kelsangiz ham qanaqadir natijalar olasiz-da. Shu yetga kelsangiz ham endi natijani o'zi maqsadingizga olib boradimi yo'qmi, uni bilib turishingiz kerak. O'shaning uchun mana bu audit yo'nalishini agar tashkil qilsanglar, albatta o'zingizga qo'ygan xohlagan natijaga o'sha maqsadingizga erishish imkoniyati bo'ladi.